Assalomu alaykum barchaga. Navbatdagi temir qafasimiz tovuqlar uchun tayyor bo'ldi. Obzorni sizlar bilan bo'lishamiz. Sizlardan esa har doimgidek bir donadan like kutib qolamiz va kanalimizga obuna bo'lishni unutmaysizlar degan umiddamiz. Qafasimiz oyoqlariga mana g'ildiraklarni, roliklarni o'rnatganmiz. 4 ta oyog'iga hamda eshiklari mana chiroyli xo'rozchalar bilan bezatilgan. Razmerlariga keladigan bo'lsak, qafasimizni eniga 120 cm, balandligi 170 cm, uzunligi 2 metr va tuxumdoni mana denni 45 cm ga ajratilgan. Tashqaridan turib mana bu yerdan tuxumini olib bemalol foydalanish mumkin qafasimizdan. Qafasimizning ranglari esa salativiy rangga ajratganmiz. Shilpirlar esa mokriy asfalt ko'rinishga ega, oldida siriflarni qo'yganmiz. Oxir don idishlarga bitta baho berib tashlansizlar. Ochilib yopilishlari mana juda ham chiroyli holatda yonib turibdi. Ichida suv idishlargacha tayyor qilib tayyorlab qo'ydik. Qafasimizni zakazga tayyorladik. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Rahmat hammaga, salomat bo'linglar.